Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, hurmatli qadrdon obunachilar, sizlar Bahromuz kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bahromuz kanalidan Kaminis va Bahromjon do'stlar, bugun bo'ladigan, ya'ni novi video bo'ladigan videomiz hammom jitkaboy uylarini sizlarga farzandona vashchi bir ko'rinishini ko'rsatdim. Atak shunaqa variantini qildiradigan ustalarimiz bor. O'zlaring albatta opisaniyada telefon nomerini qoldiraman. Telefon qilib zakaz berib, jitka bo'y hammom tindirishlaring mumkin. Xudo xolasa, agar kanalda yangi bo'lsangiz, albatta podpisatsiya tugmasini bosib, qo'llab-quvvatlash uchun like bosing. Bizdan uzoqlashmang, albatta bizda yangiliklar ko'p. Bundan keyingi, bundan bu yog'i xudo xolasa harakatni bosamiz, gazni qo'shmana. Xudo xolasa bugun albatta sizlar bilan birgalikda obunachilarimiz soni 1700 dan o'tdi. Hammangizga rahmat, qo'llab-quvvatlaganlaring uchun doimgidek ijtimoiy tarmoqlarga podpisa qilib Xo'sh, 95% bo'ldi. Kecha kuni 97% edi obuna bo'lmaganlar soni. Endi 95% ga tushib qoldi bugun. Xudo xolasa obuna bo'lib kuzatib borishda davom eting. Albatta bizdan uzoqlashmang. Qani biz boshladik. Mana hurmatli do'stlar, bu xonamiz jetki aboy bo'pti. Ustakalar vaqt tindirib olishibdi. Mana ko'ring, mana shu ham mana san'atdan вообще jo'tki chiqibdi. Naqshlarni ham berib, patologni ham tindirishibdi. Xullas. Mana hurmatli do'stlar, jitki oboy bo'pti bu xona. Rom ekanbe. Fasadini вообще chiroyli qilib. Mana ham chiqarishibdi. Shu payovga chiqibdi. Buni qisqacha tushuntirsam, bu jitka bo'yi mana uyi. Xudo xolasa sizlarga buni tayyorlanish jarayonini ham ko'rsataman. Bu jitka bo'yi ba'zi joylarda tushib ketyapti, deyapti. Bu tushib ketmasligi uchun buni siri bor ekan. Xudo xolasa o'shani sirini ustakamizdan olib sizlarga ulashaman. Buni qopini 120 ming, 110 mingdan olishibdi. Xullas. O'zingiz mana shu xonaga mana 2 qop, 2 yarim qop ketadi. Mana shu maynaqa xonaga o'zingiz xotirjam hisob kitobini qilib nima qilishingiz mumkin. Xullas, nima qilmayman. Buni kuzatishda davom eting. Hali bizda yangiliklar ko'p. Bo'ladigan videolarimiz, bundan keyingi bo'ladigan videolarimiz, xudo xolasa mana bu tomonni ko'ring. Pastda o'choq xona qurilgan. Qancha ketdi? Bundan keyingi video bo'ladigan videoda shu o'choq xonani qancha ketganini va polni bundan buyog'iga qancha ketgan rasxodini bundan buyog'iga tushuntirib borishga harakat qilaman. Videoni kamincha olasiz bo'lsa, xudo xolasa rozi bo'lib qo'yasizlar, chunki biz yangimiz. Albatta videoni kamincha olasiz bo'lsa, xudo xolasa rozi bo'lib qo'yasizlar, biz yangimiz, xudo xolasa mana o'zi sekin-sekin ancha moslashib qoldik. Xullas, o'sha gap doimgidek like bosasiz. Xudo xolasa mana biz boshladik. Tashqariga chiqib bu akfani ham sizga ko'rsataman hozir. Xullas, mana shu holat mana ko'rib tursa shu udar. Tindirish, xudo xolasa bu ustakalarda telefon nomerini opisaniyada qoldiraman. Xudo xolasa o'zlaring telefon qilib zakaz berishlaring mumkin. Atak akfa, mana akfani ham ko'ring, вообще bayavi tindirib qilishgan akfani ham, bu akfachi nomerini ham qoldiraman xudo xolasa. Hozir tashqarilar shu vaq bo'lyapti. Shu vaqda yomonlab sizlarga ko'rsataman, mana shu tindirib yuborishibdi. Ey, uzoqlashmang. Xullas, вообще cho'tki mana montajlarini ham yevro qilishibdi. Menga yoqdi. Xullas. Aşıklar. Çetki. Bağram, bağram. Yani bu konu ondan ham zor. Bu ondan ham zor вообще. Tındırı var. Bunu вообще udar çıktı ha? Kotırıp koyuşuptu. Вообще.
videolarımızda. Ana patologu. Ola şu cüvetki çıkan. Bulas. Ana. Bu yer hammam ekan. Вообще. Hammam diye vaş udar qilishibdi. O'zim ham ustaman, lekin mana kamchiliklardan chi o'rgandim mana bu yerga ko'p joyga borib. Baba hamma ko'rib o'rganadi-yu. O'ta xotir qo'shibdi. Bu nima ekan bu? O. Yomon-yu. Xullas, smisitlar ham vaş cho'tkisini olishibdi. Bular 300 ming, 320 ming atrofida. Bular. Ana. Hali bu bitmagan, hali bu yerlar kafeli turibdi. Hali kafeli bosilsa, bular mozaika qilingan ekan. Kafelini olib qo'yishdi. Xullas, hammasini tozasida olishibdi. Buni ham yaxshi udorini. Ana kamina. Nabor olishmabdi. Naqa narsa olishibdi. Xullas, hammasi joy-joyida ekan. Mana ko'rib o'zingiz mana qarang. Ixchamgina. Buyog'i 1.5 1.50. Bunaqasi 2.30 shunaqa. 1.50 ga 2.30 mana. Dushdi. Udor varianti. Dush. Yo'llar saydim bo'lgan. Hozir yana aytib ketay, saydimni bilan kafelda narxi ko'tarildi. 34 mingdan olib turgan paytimiz kafelda hozirgi paytda 45 mingga ko'tarilib ketdi. Zavod to'xtab qoldi. Salkam 2 oyda ishlaydi ekan, agar qurilish qiladigan akalarimiz bo'lsa. 2 oyda zavod yuradi deyshyapti. Kafel narxini qimmatlatib yuborishdi, xullas. Bundan buyog'i mujalda Saydun ishlatamiz shekilli. Saydun deyam narxini cho'qqiga chiqarmasak. Xullas, hammasi jo'tki, xudo xolasa. Oz tashqarilarda ham ozgina qisqacha qilib nima qilaman? Ozgina vaqtim chegaralangan edi. Xullas, eşik. Eşik MDF. MDF qilishibdi, bayga ular eşik bitmasmikan düşdi. Shunaqa. Xullas, bu hammomni qurgan, jitka bo'yida qilgan ustakalarni xudo xolasa apisani telefon nomerini qoldiraman. O'zlaring ko'rib, cho'tkilab telefon qilib qildirishlaring mumkin hammom. Xudo xolasa. Hammaga rahmat. Bugungi bo'lgan videomiz shu edi qisqacha. Xullas, o'tkazgan vaqtlaringizga rozi bo'lib qo'yasizlar.